Yine şu zararlardan biri günahdı. Bu en havliye bandiga. Kalpte uz iradesinden zayıflaştırı var. Yani yaxshilik qilaman deysiz qilolmaysiz. Irodangiz bor, qilish kerak deb yuraverasiz, qilolmaysiz. Zaiflashasiz. Ma'siyat irodasini kuchaytiradi. Ma'siyat qilishga kelsa, qilib yuboradi odam. Lekin to'atga zaiflik qilib qoladi. Masalan, tavbani iroda qilishga zaiflik qilib qoladi. Biladi, tavba qilish kerak, gunoh. Yaxshi emas bu yo'l. Lekin ha, endi qilishim kerak deydi yuraveradi. Shunday bo'lib, sekin qalbidan borib tavba qilishga o'zi iroda sug'urib olinadi. Qilish kerak deb yurib, bir yildan keyin qarasangiz qilish kerak ham demay qo'yadi. O'zi tavba qilish degan narsa esdan chiqib ketib qoladi. Endi bular ham yomonni nigohida. Shu qilib yurgan ishni keyin yaxshilik deb o'ylay boshlaydi. O'zi yomonligi. Men aytdim-ku, odamlar savob chiqadi. Biva bilan zino qilish savob bo'ladi deyapti. Ya'ni astagfirullah deydi, qilaveradi. U tavba emas u. Istig'for emas bu odam. Aytdik-ku, tavba qilish, istig'for aytish degani gunohni tayin qilib, mana shu meni gunohim erob, shu gunohimni kechir deb o'shandan tiyilib chiqib, isloh qilib, keyin ana istig'for aytadi. Mana shunaqa istig'for deyinadi. A bu odam bo'lsa qalbi ma'siyatga bog'liq hali astag'firlar deb o'tiraveradi. Yo hali gunohda o'zi qaysarlikcha davom etyapti. Yana qachon imkon bo'lsa shuni qilishga azm qarori bor yana. Niyati yo'q hali tavba qilish. Shu imkon bo'lsa edi qilsam deb turibdi-da astag'firlar deyapti. Bunaqa tavbani tavba deyilmaydi. Bunaqa istig'for deyilmaydi. Agar aslida uning yarimi o'lsa ham Allohga tavba qilmaydi. Ya'ni yarimi o'lsa ham Allohga tavba qilmaydi degani Alloh taolaning maqsadlari shu chirib ketsa ham yarimi kasal bo'lib demoqchi-da. Ya'ni odam aslida bir unga bir musibat kelsa tavba qilish kerakmi, to'g'rimi? Masalan, tasavvur qiling, odamni Alloh asrasin, oyog'i ishlamay qoldi. Qo'rqasizmi birdaniga nimadir gunoh qildim, shuning uchun tavba qilishim kerak deysiz. Endi haligi odam shu darajaga boradiki, yarimi o'zi ishlamay qoldi, o'lyapti ya'ni. Yarim ishdan chiqdi. Lekin tavba qilmaydi baribir. Yo, u yaxshi o'zi shunday bo'lyapti, tabiiy hodisa deb. Ko'ryapsiz ko'z hayotdimi? Shunday balo kelyapti, boshqa kelyapti ham yo, u tabiiy, u endi hamma narsani dinga taqovrasizlarmi deydi odam. Kasal bo'ladi-da endi o'ladi-da deb o'tiraveradi. Yarimi o'lsa ham tavba qilmaydi deyapti. Endi yana o'zicha keyin istig'for va kazzoblar tavbasini tilida ko'p qilib qo'yaveradi. Mana buni ham aytdi-ku, soatda tuna jino o'qiydi, Rasulullohga tavba qiladi, Qur'on xatm qilib chiqadi, Buxoriyni xatm qilib chiqadi. Bu istig'for va kazzoblar tavbasi. Chunki qalbi ma'siyatga hali boylanib turgan bo'ladi. His qiladi-yu, irodasiz, himmatsiz, shunaqangi ukta odam. Bir qarorsiz. Bu qalbni bo'shatganligidan ma'siyatlar. Badanni bo'shatgani degani tambal bo'lib ketadi odam. Ish yoqmas, dangasa. Yotib uxlagisi keladi faqat, uni turgisi kelmaydi. Badani kasal masalan, ana shunaqa bo'lib ketadi. Bular hammasi shu ma'siyatlar shunga sabab bo'ladi. Qalbni zaiflashtirishligi tushunarli ku, zohir u. Balki shu darajada zaiflashtiraveradiki, borib bir yo'la qalbni hayotini ham ketkizib yuboradi. O'lik qalbga aylanadi o'zi. Mana shu hali Allohning so'zini tasdiqda fasanuyassiruhu lil usro degan u. Qiyinchilikka uni biz mubtalo qilamiz. Gunoh qilgan odam. Ya'ni to'atlar kizib ketaveradi undan. Masalan, kredit olgan odamni qarang. O'zi gunoh qildimi kredit olib, endi uni to'layman deb sadaqa qilmaydi u. To'lash kerak-ku kreditni. Qizg'anadi, kredit to'lash kerak deydi. Ahli oilasiga tuzuk quruq yedirib ichirmaydi. O'zining nafsiga tuzuk quruq yedirib ichirmaydi. Hali to'lash kerak, ko'payib ketadi bo'lsam oyiga deydi. Ko'ryapsizmi mana? Bitta misol. Ya'ni tug'averadi tug'ganlar 2 3 4 5 gunohlar kelib chiqaveradi, ortdan yaxshiliklardan mahrum bo'laveradi. Ularning har biri, ya'ni bu odam hozir shu gunohi sabab mahrum bo'layotgan to'atlarning har biri dunyo va undagi narsalardan yaxshi edi aslida. Endi siz qarang, doktorlar aytadi shunda, agar shu odam hozir kasal bo'lmaganda yashardi deydi, to'g'rimi? Mana shu dalilki, bu odamni o'zini o'ldirdi hozir ma'siyati bilan. Xo'p, Alloh taqdir qildi unga shu gunohni, to'g'ri? Ya'ni shu taqdirdi. Lekin baribir o'zi sababchi bo'ldi unga mana. Mana shu ma'siyatlar umrni qisqartirishligi degani. Lekin mana hozir qancha hayotda ko'ryapti, odam ichib olgan, chekib olgan, qo'shiqni qo'yib olib, vag'illatib bosib ketaveradi, bor bir joyga kirib ketib, ularni avariya bo'lib. Ana shu ham bu ma'siyat uni umrini qisqartirganidan bu. Allohni huzurida esa unga shunaqa deb yozilgan bo'ladi taqdirida. Bu masalan aslida falon yil yashar edi, lekin o'zini o'zi boshiga yetadi-da, ma'siyati sababdan falon yoshida o'lib ketadi, xor bo'ladi deb yozilgan bo'ladi. Ya'ni gunohdan keyin gunoh kelib chiqadi. Buni bitta misolini odam ko'rmoqchi bo'lsa masalan, odam bitta nomahramga qaraydi.
qarash keyin insonni ich itini yemiradi. Shuni ushlagisi keladi onni borib. To'g'rimi? Ushlagandan o'pkisi keladi. O'pkandan quchoqlashgisi keladi. Quchoqlashgandan zino qilgisi keladi. Zino qilgandan endi uni orini yuvgisi keladi. Yo uni endi o'ldirib ketish kerak, hamma yoqqa shamanda qiladi bo'lsam, homilador bo'lib qolsa balon o'ldirtirish kerak. Yoki unga uylanish kerak endi. Ha uylansa endi undan battar. O'la o'lguncha endi zino qilgan bu men bilan zino qilgan boshqa bilan ham zino qilar ekanmi deb odam o'zini o'zi yib o'tadi. Ana ko'ryapsizmi? Bitta nazar, bunday qarash qancha gunoh tug'dirdi o'zidan. Yoki pul masalasi deb qarasangiz. To'dam pulni yeydi, keyin yolg'on gapirishga majbur bo'ladi. Pulni yeb ketgandan keyin haligi odam kelib so'raydi, pulni bering desa, ishi yo'q edi hozir deydi. Hozir qarz ko'p o'zi deydi, ishlar bo'lmayapti deb yolg'on gapiradi. O, bir so'm yeganim yo'q o'zim deydi, kambag'alman. Bir oydan beri go'sht yegan yo'q deydi masalan. Ko'rasizmi? Yomonlikni tug'diraveradi mana shunaqa. Xuddi shuningdek, savobning hasanoti yoki hasanotning savobi undan keyin hasanot kelib chiqishligida. Alloh bunda insonga mukofot tarzida yaxshilikdan keyin yaxshilikni beradi. Banda agar bir hasanotni qilsa, uni yonidagi hasanot ham unga qarab meni ham qil deydi. Kelib chiqaveradi-da bir-biridan yaxshilikdan yaxshilik kelib chiqaveradi. Bunga bitta misol aytaman sizga. Masalan, bitta kitob o'qiymiz. Shu kitobdan keyin yana o'sha gunoh zararlaridan, kasofatlaridan biri ma'siyatlar o'zining mislidagisiga ekin bo'ladi va uni tug'adi bir-birini. Ya'ni ma'siyat qilsangiz, ma'siyat ekiladi. Ma'siyat qilsangiz, ma'siyat tug'iladi ortidan. Hattoki shu darajaga boradiki, bandaga keyin undan ayrilish qiyin bo'lib ketadi, undan chiqishlik. Bu ma'siyat virusga o'xshaydi-da. Viruslarda shunaqangi bir xususiyat borki, o'zidan o'zi ko'payadi. O'zidan o'zi. Bunday bo'lsangiz, ikki bo'lim ketaveradi-yu. Ana shu ma'siyatda ham shunaqa narsa bor. O'zidan o'zi ko'payib ketaveradi. Bitta, ikkita, ikkita, uchtaga, to'rtta, beshtaga, o'nta bo'lib ko'payib ketaveradi. Hayot qachon hayot bo'lar ekan? Allohga yuzlanib yashasa odam. Ana shunda hayot bo'ladi. Alloh muhabbati bilan ne'matlansa, uni zikri bilan ne'matlansa va uni roziligini ustun ko'rib yashasa. Xullas, uchta tafsir bo'ldi. Ma'siyat umrni kamaytiradi, to'at umrni ko'paytiradi degan narsalar. Uchalasi bir-biriga teskari emas. Kimdir masalan haqiqiy ko'paytiradi, kamaytiradi dedi. Kimdir aytdiki, qalbni hayotini ko'paytiradi, kamaytiradi dedi. Odam demak, agar bitta intilib harakat qilsa, u yog'iga o'zini o'zi tortib olib ketaveradi uni. Misol aytaman. Haligi darsda o'qidik, ketmon darsini, to'g'rimi? Maxfiylik haqidagi. Kichkinagina kitobcha, risolacha. Ana shu kitobni yozgan odamni men hayoti haqida izlanib, avlaviyot fiqhi, tamkin darslari. Undan keyin mana hozir o'qiyotgan qissalar darsimiz. Ana shu uchta kitobni to'g'aganman. O'sha kitobni manbalaridan to'g'aganman. Ko'ryapsizmi mana qarang. Ha bu uchta dars ichida qancha gap o'tib ketyapti qarang. Masalan, milliarderlar hayotini o'qisangiz, qanday milliarder bo'lib ketgan ular? Kichkina-kichkina savol loyihadan boshlaydi-da, o'zi odam bunday bir oyoqqa turib olgandan keyin endi pul topish hech narsa emas bo'lib qoladi. Milliard topadi kuniga. Hasanot ham mana shunaqa narsa. Bir oyoqqa turib olsangiz, hasanot qilishni o'rganib. Hasanot milliard kelaveradi sizga keyin, oyoqqa turib olganingizdan keyin. Bu dunyoviy puldorlik bo'lsa, oxirat puldorligi ham shunaqa deyapman-da. Oxiratda yana bo'yib ketishligi ham. Foyda ana shunaqa ko'payib ketaveradi. Hasanotlar ziyodalashib ketaveradi. Buning yonida yomonliklar ham xuddi shunaqa. Xuddi shu uslubda. Hattoki masalan, o'sha hasanot, to'atlar va ma'siyatlar odamga borib-borib o'rnashgan hay'atga aylana boshlaydi. Ya'ni masalan, yaxshilik qilayotgan odamga yaxshilik qilish fitrati bo'lib qoladi. Tura olmaydi qilmasa. Yomonlik qilayotgan odamga xuddi shunday fitrat bo'lib qoladi. Masalan, narkomanlarga qarasangiz, urib qoladi-yu chakmasi o'sha narkomanni. Yoki aroqxo'rlar masalan. Xuddi shunday aksi ham. Agar haligi jinoyatchi ma'siyatni tark qilsa, to'atga yuzlansa, uni nafs to'rayib ketaveradi. Haligi unga to'at xuddiki jahannamdek tuyulaveradi, unga qiynalib ketaveradi to'at bo'lsa. U eski shu ma'siyatiga qaytsa u. Ko'ngli siqilib ketaveradi ma'siyat davrasida. To'at davrasida. To'at davrasida o'tirsa ko'ngli siqilib ketaveradi. Va unga hamma yo'llari qiyinchilikka o'xshab ko'rinaveradi. To'g'ri, o'sha ma'siyatiga qaytmaguncha xotirjam bo'lmaydi. Hatto fosiqlarda ko'p shu darajaga boradiki, ma'siyat qiladi, u ma'siyatdan lazzat topmay qo'yadi o'zi. Va uni nafsi u ma'siyatga uni chaqirgani ham yo'q, lekin shu ma'siyatni qilmasa alam chekkanidan qiladi. Masalan, haligi ichib o'rganda odamlar borib oxir 50 gram 100 gramga mas bo'lmay qo'yadi-yu. Nima uchun ichadisiz? O'rganib qolgandan ichadi. O'ziga ham bezor chiqib ketgan.
lekin narkomanlar mana. U nima uchun qiladi? Lazzat topmaydi undan, lekin o'rganib qolgan. Shuni qilmasa og'riq chekaveradi o'zida o'zi. Eng yomon darajasi masiyatdir mana shu narsa. Mana o'shalarning shayxi, osiylar shayxi Hasan ibn Xoni aytgan ekan bitta she'rida. Bir qadaqni lazzat deb ichdim, boshqasini keyin o'sha lazzatdan davolanish uchun ichdim. Bitta hasanot qilsangiz, ana shunaqa tug'ib tashaydi o'zidan ko'p-ko'p hasanotlarni. Yomonlik ham xuddi shunday. Masalan, hozirgi kunda internetda shuni ko'rsangiz bo'ladi, yomonlik misolini. Oldidan bitta narsa chiqadi, nashida masalan. Shunday nashidaga kirsangiz, nashidan tagidan qo'shiq, qo'shiq tagidan kino, kino tagidan fahsh, uning tagidan boshqa chiqib ketaveradi. Ko'rasizmi? Gunoh o'zining ketidan shunaqa gunohni olib ketib ketaveradi. Toatni qilib, toatga o'rganib qolaveradi, yaxshi ko'rib qolaveradi, toatni afzal ko'raveradi. Hatto Alloh taolo keyin o'z rahmatidan o'sha bandaga shunday maloikalarni jo'natib qo'yadi, u maloikalar uni toatga qarab tezlab turadi. Toatga qarab uni gijgijlab turadi, toatga qarab uni to'shaklaridan turg'izib, majlislardan turg'izib yuboradi. Bu uzoq toatlar qilib Allohga siz o'zingizni ko'rsatishingizdan keyin bo'ladi-da. Alloh sizni keyin o'shanda toatlarga yetaklaydigan qilib farishtalar jo'natadi sizga. Buni alomati vaqtingiz behuda o'tsa, bo'ldi, digiz kelaveradi. Ana shu sizni farishtalar tezlayapti degan toatga qarab. Masalan, yarim soat o'tirib qolasiz, bir behuda narsani ko'rib yoqdi yoki bunday gap berib, ha bo'ldi deb urasiz o'ziga o'ziz. Ana shunda sizni yoningizda farishta sizni tezlayapti, bo'ldi qildim. Agar shuni his qilmasangiz, u siz hal o'darishga yetmayapsiz degan. Soatlab o'tib ketaversa, odam endi nima qilyapman demasa, bu odamning yonida farishta yo'qligidan dalil. Yugohda endi aksi bo'lsa undan battar, ma'siyatlar qilinaversa soatlab, degan odam bo'lmasa unga, yoki nafsi o'ziga shunaqa demasa, bu yonini shaytonlar egallab olganda. Hov deb gudib yotdi shaytonlar uni. Qilaver, qilaver, zo'r bo'lyapti, sendan zo'ri yo'q deb ma'siyatni davom etib yotdi odam. Gohida ma'siyatlarni qilaveradi, qilaveradi. Yaxshi ko'rib qoladi, ma'siyatni afzal ko'radi, hatto keyin Alloh unga shaytonlarni jo'natadi, u shaytonlar uni ma'siyatga qarab gijgijlaydi. Bu oyatda aytgan Alloh buni. Alam taro anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azza. Ko'rmaysizmi, biz shaytonlarni kofirlarga jo'natdik, ular shaytonlar kofirlarni borib ma'siyatga shunday gijgijlaydi. U shunday aksi ham. Farishtalarni Alloh mu'minga jo'natadi, ular uni to'atga gijgijlaydi. Bu odamlar uni gapirishligidan ham yo'lmay qo'yadi. Bunga bitta misol qarang. Islomiy jamiyatda yashalinsa, bitta yigit bilan bitta qiz bir joyda gaplashib o'tirilganini ko'rib qolindimi, birdaniga odamlar uni gapiradi, shuning uchun odamlar uyaladi, to'g'rimi? Bitta yigit bilan bitta qiz hech qachon bir joyda gaplashib o'tirmaydi, uyaladi. Endi biz jamiyatlarda qarang. Non sindirdi desa, potaha qildi desa, aytyapmiz-ku, ota-onalar o'zi o'g'il qizlarini jo'natib yuboradi. Borib olib paklarda quchoqlashib, qo'ltiqlashib yurishib qarang. Uyalishmaydi buni. Ha, endi deydi, ular unashtirilgan deydi. Ha, unashtirilgan bo'lsa nima bo'libdi? Hech narsa bo'lgan yo'q-ku. Nikoh bo'lgan yo'q, unashtirilgan degani. Yo, bemalol telefonlarda soatlar gaplashib o'tiraveradi. Dadasi ham qarab kulib qo'yaveradi qizga qarab masalan. Bismillahirrohmanirrohim. Ibn Qayyim rahimahullohning Dard va davo kitoblarini sharhida davom etyapmiz. Bugun 7 aprel 2020 yil. Gunohning zararlari haqidagi boblarni o'qitgan ekanmiz. Shu mavzudan ma'siyatlar qalbni va badanni zaiflashtirishligi haqida. O'tgan darsda bu ma'siyatlar odamni hattoki qalbini qoraytirib yuzigacha urishligini gapirdik. Endi qalb va badanni bo'shashtirib yuboradi. Bo'shashtirish degani, masalan, qalb bo'shashtirish. Odamda ba'zida his qiladi-yu, irodasiz, himmatsiz, shunaqangi o'kita odam. Bir qarorsiz. Bu qalbni bo'shatganligidan ma'siyatlar. Badanni bo'shatgani degani tambal bo'lib ketadi odam. Ish yoqmas, dangasa, yotib uxlagisi keladi faqat, uni turg'izish kelmaydi. Badani kasal masalan, ana shunaqa bo'lib ketadi. Bular hammasi shu ma'siyatlar shunga sabab bo'ladi. Qalbni zaiflashtirishligi tushunarli, zohir u. Balki shu darajada zaiflashtiraveradiki, borib-borib bir yo'la qalbni hayotini ham ketkizib yuboradi. O'lik qalbga aylanadi o'zi. Bu haligi o'tgan darsda ham aytdik-ku, qalbni qamrab olishligi ma'siyatlar ya'ni. Ammo badanni bo'shashtirishligi chunki mu'minning quvvati qalbidan keladi o'zi. Ichidan. Har qachon mu'minning qalbi quvvatli bo'lsa, badani quvvatli bo'ladi. Shuning uchun ham haligi hadisni aksar ulamolar qalb quvvati deb
sharhlashgan. Al mu'minul qawi khayrun va ahabbu ila Alloh minal mu'minid da'if deyilgan-ku. Kuchli mu'min Allohga zaif mu'mindan yaxshi degan. Ana o'shani ulamolar sharhda nima deydi? Qalbi kuchli mu'min, irodasi kuchli mu'min Allohga suygi. Chunki gohida u badani zaif bo'lishi ham mumkin, qalb kuchli bo'lsa odamga zarar qilmaydi badan zaifligi. Masalan, hayotda ko'rasiz-ku qancha divdek odamlar bor, qo'ldan bir ish kelmaydi. Mana Abdulloh Mas'ud Rasululloh aytganlar, oyog'i eng ishkagina bo'lgan ozg'inligidan. Yoki mana ummatning eng afzali Abu Bakr ishton kiysalar bellarida turmagan. Abu Bakrda. Lekin hammadan kuchli bo'lganmi? Iymonda hammadan kuchli bo'lgan. Shuning uchun ham aytayaptiki, badanni quvvati mu'minga qalbidan ichidan kelib chiqadi, ya'ni. Har qachon qalbi quvvatli bo'lsa mu'minning badani quvvatli bo'ladi. Ammo fojir odamni bo'lsa, u garchi badani quvvatliga o'xshab ko'rinsa ham eng zaif bo'ladi hojat vaqtida. Hojat vaqtida. Bunga o'sha quvvat pand beradi. Eng o'sha muhtoj bo'lgan paytida. Bunga bitta misol masalan, aytdi-ku, Xandaq g'azotida Amr ibn Wud degan bitta katta divdek kofir bo'lgan. Xandaqni osh o'tgan. Chiq menga hammang zo'ringni olib chiq o'zing urushaman degan. Ali roziyallohu anhu chiqqanlar, sahobalar eng yoshlaridan. Yiqitib o'ldirib chiqqan shuni. Ali roziyallohu anhu. Mana aytyapti-ku, shunaqangi divdek pahlavon odamlarni u quvvati unga eng muhtoj bo'lgan paytida pand beradi. Mana bunga misol deyaptilar, qarang. Sen Fors bilan Rumni quvvatlarini tadabbur qil badanini. U arablarni oldida ular yeyish ichishini qarasangiz divdagi odamlar bo'lgan ular. Lekin sahobalar fath qilib tashlagan Rum Forslarni. Haligacha shundayda, masalan, yaqinda bir video tarqaldi. Afg'onistondami, qayerda bitta oddiymdi. Xalqdagi bitta musulmon oddiy. Katta bir Amerikanimi kimdi generalini chaqirdi, kel kurash tushasan bilmayman dedi, ushlab otib yubordi haligi. Kurash tushdi. Ya'ni katta bahaybat odam ushlab otib yubordi. Mana bu o'sha kofirni quvvati pand berishligidan, ya'ni buni aslida Alloh aytganku, idaroitahum tujibuka ajsamuhum. Kofirlar shunaqangiki, munofiqlar qarasangiz sizni u turishi uni ajablantirib qo'yadi. Lekin ularda Alloh devorga suyam turgan yog'ochga o'xshaydi deydi. Ya'ni ichidan yemirli bo'lgan. Badan quvvati chunki qalb quvvatidan kelib chiqadi. Mana Rum Forslar badani kuchli, lekin ularga bu badan pand berdi. Eng muhtoj bo'lgan paytlarida, janglarda ya'ni. Va ahli iymon ularni yengib qo'ydi. Badan va qalb quvvati bilan. Ikkalasi bilan ham ya'ni. Badan va qalb quvvati bilan ham. Yana shu ma'siyatning zararlaridan biri to'atdan mahrum bo'lish odam. To'atdan mahrum. Endi yuqoridagi narsaga yana qo'shimcha qilib aytib o'tishimiz kerak. Ma'siyat badanni zaiflashtirishligi degan narsada. Hozir ko'ryapsiz-ku, qanaqangi boksyorlar qaraganda qay ahvolga kelib qolyapti. Mana Amerikadagi hali Arnold Schwarzeneggerlar hozir qarang ahvolini. Van Damlar mana qarang, ichgan, chokkan, boshqa qilgan, bir vaqtlar hamma urib yiqitaman degan ana shunaqangi kuchli-kuchli odamlar ichib, chokib, fohishalik qilib qanaqangi xor bo'lib ketadi umrini oxirida mana qarang. Haligi nimalar boksyorlar qarasangiz, qaltirab qolgan. Qo'l oyoqlari joyida tura olmay qolgan. Ana shuda ma'siyat badanni zaiflashtirishligini. Lekin alhamdulillah masalan din yo'lida umr o'tgan odamni ana shunaqa bo'lganini ko'rmaysiz. Chandir bo'ladi. Shayxlarni qarasangiz, masalan 70 ga kirsa ham, 80 ga kirsa ham tinmaydi. Hali Misrda aytardik-ku, Shayx Mustofa odamini. Tinmaydi. Hali yoqqa kelgan, bu yoqqa kelgan, u soch soqoliga oqib tushib qarib qolgan odam bo'lmasa. Odatda din yo'lida qaragan odam bunaqangi xor bo'lmaydi, ya'ni badani chirib ketib xor bo'lmaydi hech qachon. Ma'siyat odamni shu qaraganida xor qiladi. Yana xuddi shuningdek, ma'siyat zararlaridan biri to'atdan mahrum bo'lishligi odam. Agar gunohni biror jazosi bo'lmasa ham shu sizni to'atdan to'sishi, to'atsiz o'rniga voqif bo'lishi bo'lsa, shuni o'zi ham yetadi jazolikka. Ya'ni aytmoqchiki, qanday gunoh qilsangiz shuni bilingki, o'sha gunohni o'rniga to'at qilsangiz bo'lamidi? Umrda. Umrda haliga nimaga o'xshataman-da men? Asalarini qarasangiz, uychasida teshikchalari bo'ladi-yu, har biriga asal to'ldirib chiqadi asal, asalari. O'shani asal bilan to'ldirmasa, boshqa narsa bilan to'ladi. Iloji yo'q, to'lish kerak. Xuddi shunga o'xshab, insonning umri ham har bir soniyasi uni siz ma'siyat bilan to'ldirsangiz, bilingki, o'rnini to'at bilan to'ldirsa bo'lardi shuni. Siz almashtirdingiz. Hozir shuni aytyapti, sen tasavvur qilgin. Gunohingning hech jazosi yo'q bo'lgan taqdirda ham bitta jazosi bo'lsa, uki sen shuni o'rniga to'at to'ldirsang bo'lardi. To'ldirmading. Shu ham yetadi jazolikka, deyapti. Jazolikka shu ham yetadi senga. Shuning uchun haligi hadisda aytilgan, oxiratda hamma pushaymon qilar ekan. Hatto mu'minlar ham. Mu'min nimadan pushaymon qiladi desa, shu bir soniyalarda bo'lsa ham to'at bilan o'tkazmagan ekan. Ma'siyat bilan o'tgan bo'lsa, batara qilib pushaymon qiladi odam.
Yani şu bedeli buladı degani. Bedeli buladı mı degani? Yani her bir masiyatiz, taatiz de onunla ilgili yaptı. Taat kısayız buladı uşan onu da. Ve sizge kiyin başka taat diyeyim yolunu tutadı o. Masiyatiz. Yani mesela adam yarım saat günah kısa, yarım saat taatten mahrum buldu mu? Kiyin yarım saat günah tutatkenden kiyin hem taat kıp git almaydı hiç kaçan buradan degani. Yani bir iki saat, üç saat uşan masiyatı şümlüğü bilen hayal parayışan bu bir adam. Kiyin o bir iki üç gün utsa, uzak ikisa, uşanda gene kiyin taatı başlaladı avvalgidek. Başlalsa uşanda. Kuryapsın mı? Bitti masiyat. Hem uşa masiyat uz urnada taattan mahrum kılıyordu. Hem kiyin. Başka taatlardan mahrum kılıyordu adamı. Mesela ayıttan mıydı? Bitti adam içer. İçken de uz günah kılattı oğlum. Kayıp terkiydi. Şimdi kayıp terkiyenden kiyin hem irtesi günü gibi bir iki gün kusken, baş ağrıgen. Yani kança taattan mahrum oluyor ama? Yani kança taattan mahrum oluyor ama? Kiyinki taatlar diyeyim kırkadı bu. Ve onge kiyin üçüncü taat yolu hem kırkırı uğradı. Bargen sarı kit uğrattı bu. Üzlüksüz birbirine bağlayıp git uğradı yani. Sonra turuncu taatli yolunu kırkadı. O herkes oldu yaptı. Onge karabsan ki günah bilen köp köp taatlar kırkılıp gitedi. Bana şu halde Allah'ın sözünü tasdik de فَسَنُ يَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى diyen o. Kıyınçilikke onu biz müptela kılamız. Günah kıyam adam. Yani taatlar kesilip kesilip git uğradı bundan. Mesela kredit olan adamını karayın. Uz günah kıldı mı kredit alıp? Şimdi onu tüleymen de sadaka kımaydı o. Tuğraş gerek yok kreditte. Kızganadı, kredit tuğraş gerek değildi. Ahli ailesi tüzük kuru giydir biçirmeydi. Uzun nafsi tüzük kuru giydir biçirmeydi. Hal tuğraş gerek yok. Kupayıp kitabı basam, oya geliydi. Böyle yapsın bana. Bitti misal. Yani tuğa uğradı tuğenden. 2, 3, 4, 5 günahlar kip çıkı uğradı. Nartan, yaşlılardan mahrum bulu uğradı. Ulardın her biri, yani bu adam hazır şu, günahı sebep mahrum bulu etken taatlarının her biri, dünya ve ondaki nesillerden yaşlıydı aslında. O adam ya. Bu adam kutu kişinin yok şeydi ki, bu adamlarla karşısında bir lukmanı yiydi de, onge bu lukma şundayı keserliydi kilitirip çıkardı, uzak vakit devam etedi de, kin onge bir kança ondan da şirin lukmalarını mankı koyardı. Saydol hatır diyeyim kupa ettiği gibi bu da yaptı yani. Hani kuzu açlıyı kılıp açıp kalmasın dedi de, israf bulmasın dedi de, yiydi de, kin on gün kusardı. Yani şimdi yok şeydi, günah kıyken adam yaptı. Bitti günah kılıttı, kança kin halal lezzetlerden mahrum buladı. Allah'u müstehan. Kullas bana günah anışına kıyınca taatlerden insanını mahrum kıladı. Ve minha, yani kut içinde günahlı zararlardan biri. Umurdu kıskartırdı, mahsiyet. Yani berekesini uçurardı. Yani, adam dedi ki, iyi, künür ut gitti yaptı, hiç nasıl ki ölgürme yap bizde uğradı yok. Yani hiç nasıl ki ölgürme yapken bu ise günahtan o. Eğer adam sahab yaşasa, hayat sahab yolunda yaşasa, umru berekeli buladı. Labut bu yaptı. Yani umurdu berekesini uçurçluğu. Çünkü bereke, umurda ziyade bu genedek ziyade buladı. Fucur o umurdu kıskartıradı. Yani bereke umurdu ziyade yaşlılık de yaptık yani. Bereke de bana. Fe innel birra de yaptık yani. Yaşlılık umurdu ziyade kıgenedek fucur umurdu keltertıradı. Yani yamanlık. Yaşlılık umurdu ziyade kıradı. Yamanlık umurdu keltertıradı. Bu mavzuda uzay adamlar köp ıhtılap kılışken. Yani masiyat umurdu kıskartırışı, taat umurdu uzaytırışı kanaka o. Hakkani mi yok ki mesela çünkü berekesi mi? Her türlü gepler var. Bazıları etken ki asidi umuru kıskarışı umurunu berekesi gitişi deyişken. Mesela asiyem takvalarım almış ile yaşaydı mesela. Lakin asidikinde berekesi yok umurunu. Ve uçup gitedi onge berekesi umurunu. Bu hak. Çıkan diyeyim onge gep oluşum gibi mesela. Bu lakin o şey bazı tasarı masiyattı. Fakat şu diyelmeysiz. Masiyat umurdu kıskartırışı digende. Bazısı bu yani. Bana ayet yapıyoruz bugün o şey. Adamlar bana. 50 yıldan beri, 20 yıldan beri çıkıyorken din hizmetini kılıp ben deydi. Kıyken şimdi kurtarırsayız galiba orada tayini yok. Bunun da yani umurunun berekesi yok digende. Uruşken cennet kıyken adamlar bana ayet çıkken umurda bir kıyken işte tayini yok yani. Şimdi bazı taif ulamalar etken ki hakiki naks kıladı masiyat umurunu. Mesela rızkı hakiki naks kıladı dedik o. Umur diyen kutu şundaki hakiki naks kıladı. Allah da Allah şunun için hem rızkı berekesine kub sebeplerde kıpkuyken rızkı kub ettiradı, ziyade kıladı. Umurdu berekesine kutu şundaki onu bir sebeplerde bağlı kuyken Allah da Allah o şey sebeplerde kısayık umur kub eyadı ve ziyade buladı. Şimdi biz etkendik o. Bu umur ziyade buluş, kemiş, takdir gizitmez. Çünkü takdirler her kıl. Bu Allah'ta huzurdaki umur kıskarıp kub eymeydi. Bizde pişanamızdaki umur. Kıskarıp kopuyordu. Mesela
bir buni hayotdan misolini qarasangiz. Bitta odam ichadi-ichadi-ichadi-da keyin doktorga borsa, doktorlar aytadiki, "Bu deydi ichib-urib chirib ketibdi-bu, bir yilga bormaydi, o'ladi bu" deydi, to'g'rimi? Nashavandlarga ham xuddi shunday. Yoki gohida odam zino qiladi-da, spirtni bir narsani orttirib oladi-da, o'ladi. Endi siz qarang, doktorlar aytadi shunda, "Agar shu odam hozir kasal bo'lmaganda yashardi" deydi, to'g'rimi? Mana shu dalilki, bu odamni o'zini o'zi o'ldirdi hozir masiyati bilan. Hop, Alloh taqdir qildi unga shu gunohni, to'g'ri? Ya'ni shu taqdirdi. Lekin baribir o'zi sababchi bo'ldi unga mana. Mana shu masiyatlar umrni qisqartirishligi degani. Lekin mana hozir qancha hayotda ko'ryapti, odam ichib olgan, chekib olgan, qo'shiqni qo'yib olib, vag'illatib bosib ketaveradi, bor bir joyga kirib ketib, ularni avariya bo'lib. Ana shu ham bu masiyati uni umrini qisqartirganidan bu. Allohning huzurida esa unga shunaqa deb yozilgan bo'ladi taqdirida. Bu masalan asli falon yil yashar edi, lekin o'zini o'zi boshiga yetadi-da, masiyati sababdan falon yoshida o'lib ketadi, xor bo'lib deb yozilgan bo'ladi. Va aksi ham xuddi shunday, ya'ni toat umrni ziyoda qilishligi ham. Bular aytishadiki, umr sabablar bilan ziyoda bo'lishligiga hech qanday monilik yo'q. Xuddi shunday, masalan, sabablar bilan kamayadi ham, rizq ham xuddi shunday, ajallar ham xuddi shunday. Inson baxti saodati ham, badbaxtligi ham xuddi shunday. Ya'ni masalan, toat qilsang baxti saodatlik yashaysan, ma'siyat qilsang baxti qaro yashaysan degan narsalar hammasi o'sha taqdirda bitilgan, lekin shu sabablarga bog'langan bo'ladi. Sog'lik kasalligi ham xuddi shunday. Pandiq qilsang sog' yashaysan masalan, pandiq qilsang kasal bo'lib o'ylasan. Boylik kambag'allik ham xuddi shunday. Sababga bog'langan hammasi. To'g'ri? Robbi taoloning qazoi qadari bilan bular. Lekin Alloh o'sha xohlagan qazoi qadarini sabab bilan qiladi. O'sib ketaveradi ekan Alloh. Va o'sha sabablar keyin uni natijasini keltirib chiqaradi va o'sha natijani taqozo qiladi. Shu sababni kim qiladi? Banda. Taqdir deysa Alloh. Yani natijani. Bu ikkinchi bir tafsir, ya'ni o'sha ma'siyatlar umrni kamaytirishligiga. Yana bir tafsir bor. Ma'siyatlar umrni o'chirishga ta'siri bu haqiqatda qalb hayotini o'chirishga ta'siri deb tafsir qilgan ekan ba'zilar. Ya'ni ichidan o'ladi u odam. Jasadi yashavorishi mumkin, ichidan o'ladi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo kofirlarni o'lik degan mana. Aslida esa ular tirik, lekin ularni Alloh o'lik deydi. Ular tirik emas deydi. Mana Alloh aytadi: "Amwatun g'ayru ahya" deydi. Kofirlar o'lik, ular tirik emas. Tirik-ku, qalbi o'lik ya'ni. Yuqoridagi ma'siyat umrni qisqartiradi deganda ham qalbni o'ldiradi demoqchi ya'ni. Bu uchinchi tafsir bu. Hayot haqiqatda o'zi chunki qalb hayotida. Odam agar hayot qalbida hayot bo'lmasa, u o'lgandan battar u. Insonning umri hayot muddatida u. Va umrul inson muddatu hayati, insonning umri Alloh bilan bo'lgan hayoti xolos deydi. Shu vaqti hayot, boshqa vaqt insonning hayot hisoblanmaydi. Mana shu insonning haqqoniy umrining soatlari deyiladi. Yaxshilik qilish, taqvo qilish, toat ibodat qilish mana shu vaqtni ziyoda qiladi odamga, ya'ni qalb hayotini. Bu umrning haqiqatidir. Undan boshqa o'zi insonga umr yo'q. Ya'ni qalb hayotidan boshqa hayot yo'q odamga. Haqiqiy hayot qalb hayoti. Masalan, o'sha kofir o'lgan hisoblanganligini bitta bir hayotdan misolida yaqinda bir video tarqadi. Amerikada ham qayerda katta bir millioner odam bor ekan, katta ularga inshootlari bor boshqa. Xotin bolajaqalari virusga chalinib o'lganda o'zini o'sha binosining ustidan otib yubordi, gup-tibirga tushib o'ldi, qarang. Ko'ryapsizmi? Kofirlar o'lik o'zi. Bitta narsa bo'lsa o'ladi shunday. Mo'minni hech qachon bitta endi shu xotini o'lib qolsa, bolasi o'zib qolsa, o'zini tomdan tashlab otib yuborib o'ldirmaydi o'zini hech qachon. Mo'minning qalbida hayot bor baribir. Mana ana shu qalb o'lgan odam o'zi o'lib bo'lgan degani. Bir turtki kerak unga. Shunday yiqiladi, o'ladi bo'lmagan degan. Mana shu kofirlar hayoti shunaqa. Hozir qancha odam ishi orqaga ketsa o'zini osib qo'yadi. Ha bizni ahvolni qarang. Qancha yigitlar, qancha qizlar masalan, sevgan tashlab ketib o'zini osib qo'yapti. O'lik deganida bu o'lik, o'lib bo'lgan o'zi. Shunchaki nomiga yashayapti u. Umuman olganda qisqasi banda Allohdan yuz o'girdimi, ma'siyat bilan shug'ullandimi, uni ko'ziga endi hayot torayib ketaveradi haqiqiy. Bu o'shani zoya qilganligini jazosini mana shu kun o'layotgan kundan keyin ko'radi, topadi. Ya'ni umrini zoya qilganligini eslaydi o'layotganda demoqchi. Alloh chunki o'layotgan chog'idagi odamning pushaymonini hikoya qiladi qarang bizga. Mana hech kim o'lib ko'rmagan, lekin alhamdulillah Alloh o'layotgan odamni holatini bizga hikoya qilib bergan. Qarang nima deb o'layotgan odam? Ya laytani qaddamtu li hayati deb o'ladi. Eh, qani edi hayotimga bir narsa taqdim qilganimda deb o'ladi. Ya'ni hayotimga deydi qarang, o'limimga demaydi. Demak, bu hayotni hayotmasligini o'shanda tushunadi odam. Hayot endi kelyapti endi mana.
Qani edi shu yoqqa bir narsa taqdim qilganim deydi o'ladi. Demak, eng oxirgi bir shayman mana shu bo'ladi. Demak, bunda inson mana shu bilan birga endi o'zini dunyoviy va oxirat manfaatlariga nazar solgan bo'lishligi yoki bo'lmagan bo'lishi ham bor. Ya'ni aytmoqchiki, shunday mana hayotda beparvo yashaganga yarasha bir na dunyoviy, na oxiratdagi manfaatga nazar solganligi bo'ladi yoki bo'lmaydi o'shanday odam. Ikkala holatda birda yashaydi odam. Agar shu narsalarga odam nazar solgan bo'lsa, dunyosi, oxiratini manfaatiga nazar solmagan bo'lsa deyapti. Agar inson hayotida na dunyosini, na oxiratini manfaatiga nazar solmagan bo'lsa, umrini hammasi zoya ketdi degani. Chunki na dunyoni, na oxiratni obod qildi bu odam. Hamma hayoti bekor ketibdi degan bu odamni. Agar bu narsalarga nazar solgan bo'lsa, ya'ni hech bo'lmaganda dunyosiga, oxiratiga masalan, foydali ishlarga nazar solib amal qilgan bo'lsa, unga ana shunda yo'li uzayadi, ya'ni hayoti. Uni o'sha to'saydigan narsalar miqdoricha sababi bilan, ya'ni qanchalik dunyoga bog'lanadi, qanchalik bog'lanmaydi, shunga qarab keyin unga hayot yo'li, hayoti uzun yoki qisqa tuyulaveradi. Va unga yaxshilik sabablari qiyinlashaveradi masalan, qanchalik dunyoga bog'lansa. Bu o'sha uning ziddi bilan mashg'ul bo'lganiga qarab. Ya'ni yaxshilik ziddi bilan mashg'ul bo'lganiga qarab yaxshilik qiyinlashaveradi odamga. Mana bu esa umrda haqiqiy nuqsoni bo'ladi. Xullas, masalaning siri shundaki, insonning umri hayoti muddatidir. Insonning hayoti esa hayot emas, illo magar Robbisiga yuzlanish bilan hayot. Gapni qisqasi shu mana. Hayot qachon hayot bo'lar ekan? Allohga yuzlanib yashasa odam. Ana shunda hayot bo'ladi. Alloh muhabbati bilan ne'matlansa, uni zikri bilan ne'matlansa va uni roziligini ustun ko'rib yashasa. Xullas, uchta tafsir bo'ldi. Ma'siyat umrni kamaytiradi, to'at umrni ko'paytiradi degan narsada. Uchalasi bir-biriga teskari emas. Kimdir masalan haqiqiy ko'paytiradi, kamaytiradi dedi. Kimdir aytdiki, qalbni hayotini ko'paytiradi, kamaytiradi dedi. Kimdir aytdiki, barakasini dedi umrni. Bir-biriga teskari emas bu gaplar. Hammasi bir-birini quvvatlaydi, ya'ni. Xulosa qilib aytganda, ma'siyat umrni kamaytiradi, to'at umrni uzaytiradi. Keyingi fasl. Yana o'sha gunoh zararlaridan, kasofatlaridan biri ma'siyatlar o'zining mislidagisiga ikim bo'ladi va uni tug'adi bir-birini. Ya'ni ma'siyat qilsangiz ma'siyat ikiladi. Ma'siyat qilsangiz ma'siyat tug'iladi ortidan. Hattoki shu darajaga boradiki, bandaga keyin undan ayrilish qiyin bo'lib ketadi, undan chiqishlik. Bu ma'siyat virusga o'xshaydi-da. Viruslarda shunaqangi bir xususiyat borki, o'zidan o'zi ko'payadi. O'zidan o'zi. Bunday bo'lsangiz ikki bo'lim ketaveradi-ku. Ana shu ma'siyatda ham shunaqa narsa bor. O'zidan o'zi ko'payib ketaveradi. Bitta, ikkita, uchta, uchtaga, to'rtta, beshtaga, o'nta bo'lib ko'payib ketaveradi. Buni aslida Alloh oyatda ishora qilganda, "Vallazina asa'u su'a, thumma kana 'aqibata allazina asa'u su'a an kazzabu bi'ayatillah" degan. Alloh oyatda aytadi qarang. Yomonlik qilganlarning jazosi shunday bo'ladiki, borib-borib Allohning oyatlarini kazzobga chiqarishga boradilar deydi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni ma'siyat qilgandan keyin ma'siyatni uni nimaga olib boryapti? Takzibga. Takzib degani ya'ni yolg'on bu narsalar deyishga olib boradi. Gunoh gunoh turadi. Shunda aksi ham lilladina ahsanul husna deydi Alloh. Yaxshilik qilganga nima? Yaxshilik bo'ladi. Yaxshilikdan yaxshilik tug'iladi ya'ni. Yoki boshqa oyatda. Va man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Kim bir hasanat qilsa deydi Alloh, unga hasanotidan yana hasanot tug'dirib beramiz deydi. Mana ikkalasi ham xuddi shuni. Yaxshilik yaxshilik tug'diradi, yomonlik yomonlik tug'diradi. Ba'zi salaflar aytgan ekan mana. Yomonlikning jazosi undan keyin yomonlik bo'lishi. Ya'ni gunohdan keyin gunoh kelib chiqadi. Buni bitta misolini odam ko'rmoqchi bo'lsa masalan, odam bitta nomahramga qaraydi. Qarash keyin insonning ich itini yemiradi. Shuni ushlagisi keladi uni borib. To'g'rimi? Ushlagandan o'pkisi keladi. O'pkandan quchoqlashgisi keladi. Quchoqlashgandan zino qilgisi keladi. Zino qilgandan endi uni orini yuvgisi keladi. Yo uni endi o'ldirib ketish kerak, hamma yoqqa shamanda qiladi bo'lsam. Homilador bo'lib qolsa bolani oldirtirish kerak yoki unga uylanish kerak. Ha, uylansa endi undan battar. O'la bo'lguncha endi zino qilgan bu men bilan zino qilgan boshqa bilan ham zino qilar ekanmi deb odam o'zini o'zi yib o'tadi. Ana ko'ryapsizmi? Bitta nazar, bunday qarash qancha gunoh tug'dirdi o'zidan. Yoki pul masalasi deb qarasangiz. To'dam pulini yeydi, keyin yolg'on gapirishga majbur bo'ladi. Pulni yib ketgandan keyin haligi odam kelib so'raydi, pulni bering, desa ishi yo'q edi hozir deydi. Hozir qarz ko'p o'zi deydi, ishlar bo'lmayapti deb yolg'on gapiradi. O bir so'm yeganim yo'q o'zim deydi, kambag'alman.
bir oydan beri go'sht yegan yo'q deydi masalan. Ko'rasizmi? Yomonlik yomonlikni tug'diraveradi mana shunaqa. Xuddi shuningdek savobning hasanoti yoki hasanotning savobi undan keyin hasanot kelib chiqishligida. Alloh bunda insonga mukofot tarzida yaxshilikdan keyin yaxshilikni beradi. Banda agar bir hasanotni qilsa, uni yonidagi hasanot ham unga qarab meni ham qil deydi. Kelib chiqaveradi-da bir-biridan yaxshilik yaxshilik kelib chiqaveradi. Bunga bitta misol aytaman sizga. Masalan, bitta kitob o'qiymiz. Shu kitobni keyin tagida mana izohlarda falon kitobdan oldik, falon kitobdan oldik deb ketaveradi-yu. Yoki oxirida keyin o'qisangiz bu kitobni ichidagi gaplar qaysi kitoblardan olinganligi yozilgan turadi. Foydalanilgan manbalar deydi-yu. Ana shu kitobni o'qiganingizdan keyin boshqa kitobni o'qishga sizni yo'llaydi u. Bitta dars qilasiz, u dars ichidagi gaplar sizni boshqa dars qilishga yo'llaydi. Ana shu hasanot hasanotni tug'dirishi degani. Aynan hozir o'tiraversangiz, nima o'qirkanmiz deb o'sha eski sarh kitoblardan chiqolmay yuraverasiz. Odam demak, agar bitta intilib harakat qilsa, u yog'iga o'zini o'zi tortib olib ketaveradi uni. Misol aytaman. Haligi darsni o'qidik, ketmon darsini, to'g'rimi? Maxfiylik haqidagi. Kichkinagina kitobcha, risolacha. Ana shu kitobni yozgan odamni men hayoti haqida izlanib, avlaviyot fiqhi, tamkin darslari, undan keyin mana hozir o'qiyotgan qissalar darsimiz, ana shu 3-ta kitob to'g'ganman. O'sha kitobni manbalaridan to'g'ganman. Ko'rasizmi, mana qarang. Ha, bu 3-ta dars ichida qanchaga bo'lib ketyapti, qarang. Bitta hasanot qilsangiz, ana shunaqangi tug'ib tashlaydi o'zidan ko'p-ko'p hasanotlarni. Yomonlik ham xuddi shunday. Masalan, hozirgi kunda internetda shuni ko'rsangiz bo'ladi, yomonlik misolini. Oldidan bitta narsa chiqadi. Nashida masalan. Shunday nashidaga kirsangiz, nashidan tagidan qo'shiq, qo'shiq tagidan kino, kino tagidan faxsh, uning tagidan boshqa chiqib ketaveradi. Ko'rasizmi? Gunoh o'zining ketidan ana shunaqa gunohni olib ketib ketaveradi. Banda agar bitta hasanot qilsa deb tushunchadim mana. Boshqa hasanot uni yonida meni ham qilib turadi. Agar ikkinchisini qilsa, ikkinchisi keyin unga aytadi, uchinchisini meni ham qil deydi. Va hokazo. Va haloma jaba. Xuddiki masalan, aytayaptiki fatada'afu ribhu. Ana shunda foyda ziyodalashib boraveradi borgan sari. Ya'ni hasanotlaringiz foydasi ortib boraveradi. Va hasanotlaringiz ziyodalashib boraveradi. Endi oxir boribsiz hasanotda milliarder bo'lib ketasiz. Masalan, milliarderlar hayotini o'qisangiz, qanday milliarder bo'lib ketgan ular? Kichkina-kichkina loyihadan boshlaydi-da, o'zi odam bunday bir oyoqqa turib olgandan keyin endi pul topish hech narsa emas bo'lib qoladi. Milliard milliard topadi kuniga. Hasanot ham shunaqa narsa. Bir oyoqqa turib olsangiz, hasanot qilishni o'rganing. Hasanot milliard milliard kelaveradi sizga keyin oyoqqa turib olganingizdan keyin. Bu dunyoviy puldorlik bo'lsa, oxirat puldorligi ham shunaqa deyapman-da. Oxiratda ya'ni boyib ketishlik ham. Foydani shunaqa ko'payib ketaveradi. Hasanotlar ziyodalashib ketaveradi. Buning yonida yomonliklar ham xuddi shunaqa. Xuddi shu uslubda. Hattoki masalan, o'sha hasanot, toatlar va ma'siyatlar odamga borib-borib o'rnashgan hay'atga aylana boshlaydi. Ya'ni masalan, yaxshilik qilayotgan odamga yaxshilik qilish fitrat bo'lib qoladi. Tura olmaydi qilmasa. Yomonlik qilayotgan odamga xuddi shunday fitrat bo'lib qoladi. Masalan, narkomanlarga qarasangiz, o'lib qoladi-yu u chakmasa o'sha narkomanni. Yoki aroqxo'rlar masalan. Yoki boshqalar ham. Va unga lozim sifatga aylanib qoladi. Yaxshilik qilsa yaxshilik, yomonlik qilsa yomonlik ya'ni. Va sobit bir malakaga aylanib qoladi. Ishida uni kunlik ya'ni shu holatiga aylanib qoladi. Agarda yaxshilik qilayotgan odam o'sha toatini to'xtatib qo'ysa, unga nafsi to'rayib ketadi ana shunda. O'zidan o'zi siqilib ketaverasiz-da. Mana hozir bir kun dars bo'lmasa, juma kuni qanday o'tishini odam bilmaydi, nima bo'lar ekan endi bugun, nima qilib o'tkazar ekan mana kunni deydi. Agar qilmasangiz yuraverasiz, bilmaydi sizga, o'tib ketaveradi kunlar ya'ni. Va odamga yer to'raygandek bo'laveradi keng bo'lishiga qaramay. Ya'ni bitta hasanotni qilmasangiz, o'rganib qolganingizdan-da bu o'sha hasanotni qilishga ya'ni. Va o'zini nafsida odam xuddiki suvdan ayrilgan baliqdek o'zini his qila boshlaydi. Ya'ni hali hasanotga o'rganib qolganingizdan keyin qilmasangiz hasanotni. Xuddiki baliqni tashqariga olib chiqib qo'ysangiz qanaqa tipirchilaveradi. Ana shunaqa his qila boshlaysiz. To o'sha suvga qaytguncha baliq hech xotirjam bo'lolmagandek, yaxshilik qilayotgan odam ham o'sha yaxshiligiga qaytguncha hech xotirjam bo'lmay qoladi. Bunga bitta misol mana Kabim nimolik. Hamma g'azotlarga chiqardi. Bitta Tabuk g'azotidan qolib ketganda o'zini qo'yarga joy topolmagan. Baliqdek tipirchilagan qaytguncha Rasululloh. Qaytganlaridan keyin ham yugurib kelib Rasulullohga tan olgan. Men degan hech sababsiz qolib ketdim ya Rasululloh degan. Mana mu'min ana shunaqa bo'ladi. Toatdan ayrilsa xuddiki suvdan ayrilgan baliqdek his qiladi o'zini. Qachon keyin o'sha toatga qaytsagina nafsi xotirjam bo'lib, ko'zi quvnaydi keyin. Xuddi shuning aksi ham.
agar haligi jinoyatchi ma'siyatni tark qilsa, to'atga yuzlansa, uni nafs to'rayib ketaveradi. Haligi unga to'at xuddiki jahannamdek tuyulaveradi, unga qiynalib ketaveradi to'at bo'lsa. U iski shu ma'siyatiga qaytsa u. Ko'ngli siqilib ketaveradi ma'siyat davrasida. To'at davrasida. To'at davrasida o'tirsa ko'ngli siqilib ketaveradi. Va unga hamma yo'llari qiyinchilikka o'xshab ko'rinaveradi. To'p o'sha ma'siyatiga qaytmaguncha xotirjam bo'lmaydi. Hatto fosiqlarda ko'p shu darajaga boradiki, ma'siyat qiladi, u ma'siyatdan lazzat topmay qo'yadi o'zi. Va uni nafsi ma'siyatga uni chaqirgani ham yo'q, lekin shu ma'siyatni qilmasa alam chekkanidan qiladi. Masalan, hali ichib o'rganda odamlar borib, oxir 50 gram, 100 gramga mas bo'lmay qo'yadi-yu. Nima uchun ichadisiz? O'rganib qolgandan ichadi. O'ziga ham bezor chiqib ketgan. Lekin narkomanlar mana. U nima uchun qiladi? Lazzat topmaydi undan, lekin o'rganib qolgan. Shuni qilmasa og'riq chekaveradi o'zi. Eng yomon darajasi ma'siyatdir mana shu narsa. Mana o'shalarda shayxi, osiylar shayxi Hasan ibn Xoni aytgan ekan bitta she'rida. Bir qadaqni lazzat deb ichdim, boshqasini keyin o'sha lazzatdan davolanish uchun ichdim. Ya'ni odam gohda maishat uchun bir qadaqni ichadi, ikkinchisini keyin ichmasa tura olmagandan ichadi. Lazzat qilmaydi, qiladi, farq yo'q unga. Yana boshqa bittasi aytgan ekan. Mening davoyim u dardimni o'zi bo'lib chiqdi. Davoyim dardimni o'zi bo'lib chiqdi deydi. Xuddiki masalan, aroqxo'r aroq bilan davolanganga o'xshab. Hamma gunohlar shunday. Narkoman ham, fohishaga boradiganlar ham shunaqa. Bezor chiqib ketadi fohishadan o'zi, lekin nima iborat desa, o'rganib qolgan. Nima qilish kerakini deydi, boradi. Banda ana shunda endi aksiyam. To'atni qilib, to'atga o'rganib qolaveradi, yaxshi ko'rib qolaveradi, to'atni afzal ko'raveradi. Hatto Alloh taolo keyin o'z rahmatidan o'sha bandaga shunday maloikalarni jo'natib qo'yadi. U maloikalar uni to'atga qarab tezlab turadi. To'atga qarab uni gijgijlab turadi. To'atga qarab uni to'shaklaridan turg'izib, majlislardan turg'izib yuboradi. Bu uzoq to'atlar qilib Allohga siz o'zingizni ko'rsatishingizdan keyin bo'ladi-da. Alloh sizni keyin o'shanda to'atlarga yetaklaydigan qilib farishtalar jo'natadi sizga. Va aksiyam. Gohida ma'siyatlarni qilaveradi, qilaveradi, yaxshi ko'rib qoladi, ma'siyatni afzal ko'radi, hatto keyin Alloh unga shaytonlarni jo'natadi, u shaytonlar uni ma'siyatga qarab gijgijlaydi. Bu oyatda aytgan Alloh buni. Alam taro anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azza. Ko'rmaysizmi? Biz shaytonlarni kofirlarga jo'natdik, ular shaytonlar kofirlarni borib ma'siyatga shunday gijgijlaydi. U shunday aksiyam. Farishtalarni Alloh mu'minga jo'natadi, ular uni to'atga gijgijlaydi. Buni alomati vaqtingiz behuda o'tsa, bo'ldi, digiz kelaveradi. Ana shu sizni farishtalar tezlayapti degan to'atga qarab. Masalan, yarim soat o'tirib qolasiz, bir behuda narsani ko'rib gohida yoki bunday gap berib, ha bo'ldi deb urasiz o'ziga o'ziz. Ana shunda sizni yoningizda farishta sizni tezlayapti, bo'ldi qildim. Agar shuni his qilmasangiz, u siz hali o'darishga yetmayapsiz degan. Soatlab o'tib ketaversa odam endi nima qilyapman demasa, bu odamning yonida farishta yo'qligidan dalil. Yugohda endi aksi bo'lsa undan battar. Ma'siyatlar qilinaversa soatlab, degan odam bo'lmasa unga, yoki nafsi o'ziga shunaqa demasa, bu yonini shaytonlar egallab olgandir. Deb gujug'dab yotdi shaytonlar uni. Qilaver, qilaver, zo'r bo'lyapti, sendan zo'ri yo'q deb ma'siyatni davom etib yotdi odam. Birinchisi, ya'ni yuqoridagi farishtalar uni to'atga tezlaydigan odam, chunki u to'at lashkarlarini madad berib quvvatladi u. Ya'ni to'at qilaverdi-yu, to'at lashkarlari shunga madad bo'lib kelyapti shundan unga. To'at qilavergandan keyin. Va keyin unga o'sha to'at lashkarlari farishtalar eng katta yordamchi bo'ldi unga. Nargisiz bo'lsa, ya'ni haromxo'r. Ma'siyat lashkarlarini quvvatladi, ya'ni ma'siyatga eshik ochdi o'ziga o'zi. Madad berdi unga. Qarabsizki, keyin o'sha ma'siyat lashkarlari unga qarshi yordamchi bo'lyapti ma'siyat qilishligiga. Ya'ni uni jahannamga tiqishlikka yordamchi bo'lyapti uni. Shaytonlar kelyapti unga. Xullas, oxir oqibat odam o'ziga borib taqilar ekanmi? Kimni kuchaytirish? O'ng tomon farishtasini kuchaytirishmi? Yoki mana iblisni askarini kuchaytirishmi? Odamni o'ziga bog'liq ekan bu. Qaysi to'atni ko'p qilsangiz, shuncha farishtalardan yordamchilar keladi. Qanaqa gunohni qilsangiz, shuncha shaytonlardan u gunohga sizni tezlovchilar keladi. Keyingi fasl yana shu gunohni kasofatlari haqida. Xullas, nima bo'ladi hozir o'tgan bahsimiz bizda?
Günahlı zararlardan biri günah günahlı tuğdursun. Bolalıydı günah yani. İkincisi, yine şu zararlardan biri günahlı bu en havliye bandıge. Kalpte uz iradesinden zayıflaştırıvaradı. Yani yaşlık kılaman deysiz kılalmıyız. İradeyiz var, kılış gerek de bir uğraz. Kılalmıyız, zayıflaşırız. Masiyet iradesini küçültürerdi. Masiyet kılış gerek ise kılvaradı. Lakin taatke zayıflik kılaradı. Mesela tavbanı irade kılış gerek zayıflik kılaradı. Bilerdi tavba kılış gerek, günah. Yakışmaz bir yol. Lakin ha en kılışım gerek deydi bir uğradı. Şunday bulayıp sekin kalbiden barıp tavba kılışke uzu irade soğuru alınladı. Kılış gerek de yürüp bir yıldan gelin karasayız kılış gereğim demeye koyardı. Uzu tavba kılış diken neresi izden çıkıp kaladı. Şimdi bilmem yaman ne kalkıdı. Şu kıp yürgen işini ki yakışlı gidi uyluyor başlayıydı. Uzu yamanlı gül. Ben ayette gül adamla sevap yok çıkardı. Bir yuva bilen zina akıllı sevap bulardı ki de yaptı. Kulaksın bakarın. Kaydan şu derece gibi alıp adam. Kıgan. Başta bilad yaşamaz bu işte oğlum ya. Hayır kayıtsız kirek tavba kılış gereği değil. Bar tavba kılışlık kirek diken neyi unutup koyar. Bar sevap da öyleydi. Hacatını çıkar hepsi onu deydi. Yani şu derecede adamla tübenlikke tıkardı şeytan yani. Eğer aslında onun yarımı ölseyem Allah'a tavba kılmaydı. Yani yarımı ölseyem Allah'a tavba kılmaydı diken Allah hala maksatları şu çırp gitseyem yarımı kesel bulup demokçı da. Yani adam aslında bir onge bir musibet kesi tavba kılış gerek yok doğru mu? Mesela tasavvuk edin adamın Allah asasını ayağı işlemeye kaldı. Korkasın mı buradan egen? Madur günah kıldım şu için tavba kılışım gerek deyiz. Şimdi haliki adam şu derecede buladı ki yarımı uz işlemeye kaldı. Öyle yaptı yani. Yarımı işten çıktı. Lakin tavba kılışı vardı. Ya o yakışı uz şunu diye böyle yaptı tabi hadise de var. Kul yapış kalsa yattı mı? Şunda balak ile yaptı, başka ile yaptı diyeyim ya. O tabi o indi hamdan sanırsa dinge takavur asılam dedi adam. Kesel bulat da indi, ulat da oturur adı. Yarama ulusiyem tabak mıydı yaptı. Şimdi yani uzunca kim istiğfar ve kezzaplar tabasını tırda köp koyuyor adı. Bana bunu yemeydi ki, sadece tuna cina okuydu, Resulullah'a tabak ıladı, Kur'an hatim çıkadı, Bukhari'de hatim çıkadı. Bu istiğfar ve kezzaplar tabası. Çünkü kalbi masiyetki hali boylanıp duruyor bunlar. Yani astagfirullah dedi kılıyor. Bu tavba emez o. İstiğfar emez bu. Adam etti ki o tavba kılıç istiğfar etişti. Yani günahı tayin kılıp, bana şu benim günahım erop, şu günahımı keçirdim, uşundan değilip, çıkıp, islah kılıp, keyin ana istiğfar etti. Bana şuna kadar istiğfar deyin ben. Ama bu adam olsa kalbi masiyetki bağlı hali, astagfirullah da oturur. Ya hali günahı uzun kayserlikçe devam etti yaptı. Yani kaçan imkan olsa, şunu kılışke azim kararı var yani. Niyeti yok hali tavba kılış. Şu imkan bozuydu kısam tutturdu da estağfurullah diye. Buna kadar tavba değil miydi? Buna kadar istiğfar değil miydi? Bu hala ki imkaniyat yoklu giden tavba kılış da bu. İmkan bozuydu kılaman tutturup. Buna kadar tavba değil miydi? En katta keserliklerden bunarsa. Bu en halaketke yakın keserliklerden. Demek bizde hazır kitabımız dert ve dava. Yani dertlerde bölümü bir et çıkıyor bile bana. Ama kılış gerek endişe için yukarıdaki mevzuda. O şu derecede barmaslık için tizah tabakı kılış gerek. Yani yamanlığını yakşilik duyla tavba kılıştan bir yola kur demeyi bulup kur bu kılıştan avval tavbanın paysalığı sami masiyetten tiliş gerek. Şunda hakkani tavbanı Allah bir adını sanki. İkinci fasıl. Yani günahçı zararlar hakkında. Günah kalpten o günahını kabih sanaçlıydı suğur oladı. Barıp onge o günahı adet bu kaladı. Yani uyarmaya koyadı derle ki kıyken günahıdan. Onu hünik sanamaya koyadı. Adet bu kaladı. Adet değiş. Uzunin nafsıdan adamlar onu günahı da kurup kalıyordukenler hem uyarmaya koyadı. O adamlar onu gapırışlı giden hem uyarmaya koyadı. Bunu bir misal kareyim. İslami cemiyette yaşarınsa bitti yigit bilen bitti kız bir cöyde gaplaş utırılgenini kurup kalındı mı? Birden de ki adamlar onu gapıradı. Şu için adamlar uyaladı. Doğru mu? Digit bile bir kızı çıkacağım. Bir cöyde gaplaşıp oturmaydı. Uyaladı. Yani biz cemiyetlerde kalın. Nonsin dedi dese, pota hakıl dedi dese, hatta yapıyoruz. Ata anılar uzu, oğul kızlarını cüvet varadı. Bar oğul parklarda kuşaklaşıp, kultuklaşıp yürüyüşüp kalın. Uyalışmaydı bunu. Ha şimdi dedi, ulaştırılgen dedi. Ha ulaştırılgen bu sene mi bu? İşte nasıl bugün yok ki hali.
Nikoh bo'lgan yo'qlashtirilgan degani. Bemalol telefonlarda soatlar gaplashib o'tiraveradi. Dadasi ham qarab kulib qo'yaveradi qizga qarab masalan. O'g'il dadasi ham xuddi shunday. Onasi ham. Ko'rasizmi qarang, gunohlar gunoh emasdek bo'lib qolgan. Endan ham qiziq joyi o'zimizda endi hayotlarda ham bo'lgan jamiyat tarzida bizda hayotlardan shunaqa narsa kirib ketganligidan-da. Endi eslasam hozir uyalaman, kulgim keladi. Shu darajada bizda odam e'tiborsiz bo'lgan deysiz-da, qo'shiqchilar haligi qo'shiqlarda aytayotgan gaplarni tafakkur qilsak hozir o'ylab mana katta bo'lgandan keyin. Shu narsalarni biz eshityapmiz, ota-onalarimiz shunda bizni oldimizdan uyalmaganmi deysiz-da? Va ular biz nima eshityapsan sen demaganmi deysiz? Masalan, haligi qo'shiqlar. Ayol qizlar qo'shiq aytadi, kechalari yoqim deydi. Qarang, u eshitib o'tiraveradi shu qo'shiqlarni. Yonimizda opalar, singillar hammamiz eshitib o'tiradi. Nima deyapti bu qarang, kechalari yoqimlik deb bitta qiz bola chiqib qo'shiq aytibdi, yigitni orzu qilyapti kechalari bilan yoqimli bo'lishligini. Oddiymi bu narsa? Ha, hamma boshini qimlatib qo'shiq eshitib o'tiraveradi qarasangiz. Ana shu darajaga borganki, gunohlar qabih narsalar odat bo'lib qolgan. Sumalakka jo'natiboradi qizlarni. Sumalakka, alhamdulillah umrimda sumalakka bormaganman, lekin o'sha sinfdosh yigitlar kelib aytib berardi. Sumalakka borib olib, qizlarga kechqurun dori ichirib, hamma yog'ini ushlab, o'pib qizlarni hammasi qilib chiqqan. Bu sinfdoshlar aytib berardi bu narsani. Umrimda bormaganman unaqa sumalakka boshqaga ham. Yoki karnavallar mana shunaqa qarasangiz. Kechalar bilan o'tkazib chiqilgan, bitiruv kechalari, paxtalar, odamlar qizini o'g'il bolalarni ichiga jo'natadi. Shu odamlar ham o'zi yosh bo'lmaganmi deysiz-da? Yoshligida ma'lumki odam nimalar qilgisi kelmaydi, ya'ni o'spirin davrida. Yo'q, qo'shqo'llab jo'natadi bobo. Ana shunaqa deyapti. Masiyatdan shunday darajaga boradiki, odat, oddiy narsa bo'lib qolgan. O'zi nafsidan qabih sanamaydi, odamlar uni ko'rib qolsa ham. Va odamlar uni gapirishini ham. Ya'ni nima deydi odamlar degan narsa xayoliga ham kelmaydi. Bu shu darajaga boradiki, o'sha fosiq odamlarda g'oyatda sharmandalik, tamomiy lazzatga aylana boradi hattoki. Ba'zida shundan lazzatlanadi keyin deyapti. Aytayapsizmi masalan? Haligi qizi chiroyli bo'lib yasanib ko'chaga chiqib ketsa, "Ah, bizni qara" deydi, qanday deydi, chiroyli qiz bor deydi. Hamma fitnasini ko'rsatib chiqib ketyapti aslida u qiz bola ko'chaga. U unga obro'. Mana bizni guldek qizimiz bor deydi, qara deydi. Yoki o'g'illar masalan, "Ha" deb ichib olib to'polon qilib yursa, hamma yoqda asli uyalinadigan narsa. Bu odamga bu tamom lazzatga aylanadi. Ya'ni, "Ha, bizni o'g'il deyman." Ba'zi odamlar shuni yoshligidan bolasi tarbiyalaydi. Bitta so'kib qo'y bolam, bitta so'kib qo'y deb qarang. Ma'siyatdan lazzatlanadi. O'g'il bitta ma'siyat qilsa, u xursand bo'lib ketadi. Biz o'g'il so'kyapti deydi. Yoki har xil shunaqangi bir ahmoqona ishlar. Yoshligida uni tarbiyalash kerak. Masalan, hali endi aqli kirayotgan paytda bolachalar o'sha jinsiy a'zolarga qiziqadi. O'g'il bolalarga qarasangiz, o'sha bulbulchasi o'ynab o'tiradi qarasangiz masalan. Ana shu paytda, "Ey, nima qilyapsan?" deyishdi undagi, "Hayt, ota o'g'il" deydi qarang. O'ynab olam deydi. Bu ma'siyatga o'rgatyapti-ku bolasini. Hatto bir kim bor ma'siyat qilgandan faxrlana boshlaydi deyapti. Va uni gapirib yuradi chiqib odamlarga. Unday qilib bunday qilib deb. U o'zi hech kim bilmagan uni qilgan amalini, bu esa kichik chiqib o'zi maqtanib yuradi shuni qilib turib, ya'ni. Ha, kecha deydi, pavonday qilib gapirib yuradi. Mana bu turdagi odamlar tuzalmaydi bular. Kechirilmaydi bular. Ularni qarshisida tavba eshigi yopiq. Va ularni qarshisida g'oliban o'zi berkiladi tavba, ya'ni tavba qilishga ularga o'zi tavfiq berilmaydi. Dalil bu narsaga. Endi shu joyda ham qarang, insobni g'oliban deyapti. Hech kim sizga bu odam jahannamga o'tib ketadi deyolmaydi baribir, to'g'ri. Lekin odatda. Odatda bunaqa odamlarga Alloh tavba bermaydi. Buni dalili payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'zlari. Hamma ummatim ofiyatda deganlar, ya'ni kechiriladi gunohlari. Illo jahriylar kechirilmaydi deganlar. Nima degani jahriylar? Shu jahriylikni bir ko'rinishi deganlar. Bir bandani Alloh satr qilib turadi. Ya'ni gunoh qilganda Alloh berkitadi. Keyin o'zi tongda turadi-da, o'zini o'zi shaminda qiladi. Chiqib olib odamlarga nima deydi? "Ey palonchi, men deydi kecha palonday qilib yubordim, bugun palonday qilib yubordim" deydi. O'zini o'zi nafsini, satrini poymol qiladi. Robbisi uni to'sib turgan holatida kechasi bilan. Alloh to'ssi seni, shaminda qilmadi, yetirib turib hamma kun aytib berdi, nima qilasan? Men o'g'il ballarda mayli endi tushunasiz. Valiga palon qiz bilan yurdim, men palon qiz bilan gaplashdim, palon qiz bilan deydi, yotdim kecha deydi. Qiz bolalarga o'xlanish. Bitta yigitni oldim men deydi, o'rtog'iga aytadi, o'rtog'iga aytadi, boshqa. Qarabsizki, hamma yoqqa sharmanda bo'lib ketgan, keyin hech kim unga sovchi jo'natmaydi. Ko'rasizmi, dunyoda bir zarari uni hali. Hamma yoqqa sharmandasi chiqib ketadi. U Alloh satr qildi seni, o'zingni satr qil. Hammaga chiqib o'zingni maqtamay, gunoh qilganingni. Hozirgi kunda yoki bo'lmasa mana profillarga qo'yib olish odat bo'lgan. Masalan, u o'zicha bunday bir
haligi haromxo'rlar haromxo'rlar davrasida o'tirganini yoki anaqangi qizlar bilan yurganini o'tirib olib profilga qo'yib oladi, mana qarasangiz. Sigaret chekayotganligini masalan, u ma'siyat bilan faxrlanish, aytdik-ku, bu ma'siyatdan da yomon narsa bu. Alloh kechirmaydi bunaqangi odamlarni. Kimdir aytishi mumkin, shirkni kechiraman, shirkdan boshqa hamma narsani kechiraman dedik-ku desa, bu shirkdan boshqa hamma narsani kechirish Alloh xohlaganga. Sen bilmaysan, seni xohlaydimi yo'qmi? Ha, men kechirib yuboraman deb mana shunday degan. Deyman yasha degan, xohlaganimga kechiraman. Bular ham kechirlar, jahannamda yonadi. Kechirsa ham keyinchalik Alloh biladi qancha vaqtdan keyin kechiriladi. Yana shu zararlardan biri ma'siyatdir. Har qanday ma'siyat o'tgan Alloh halok qilib yuborgan ummatlardan bir ummatdan qolgan meros. Ya'ni o'zi odamzotning ichida bu filosofiyalar qaydan chiqdi? Bu eski-eskidan yig'ilib kelyapti-da, hamma ummatlar boshlab bergan buni. Endi masalan Lut qavmini ishi kimdan meros? Lut qavmidan. Nohaqdan pul olib qolish va birovga narsa berganda kamaytirib tarozidan urib qolib berish Shuayb alayhissalom qavmidan meros. Ko'ryapsizmi? Ma'siyatlar uyum-uyum bo'lib, shuning uchun bizni ummat hol shunaqangi ummatmizki, ham yaxshilik ham yomonlik ko'p bizda. Chunki ilmlar, yaxshiliklar ham hammasi uyum-uyum bo'lib yig'ildi bizni ummatga hozir. Xuddi shunday ifloslilar ham hammasi uyum-uyum bo'lib yig'ildi bizni ummatda. Chunki Shuayb alayhissalomni qavmi tarozidan urish bilan tanilgan. Yerda katakonlik qilib fasod qilish Fir'avn va uning qavmidan meros. Tog'otlar ya'ni. Mutakabbirlik qilib zo'ravonlik qilish Hud qavmidan, Ot qavmi ya'ni. Ot qavmidan meros. Zo'ravon bo'lib hammani urib tepib mana shuna qilgan ular. Xullas, osiy odam ana shu ummatlar libosini kiygan bo'ladi. Ular esa Allohning dushmanlari. Ya'ni seni ham endi ayamaydi agar shunaqa qilsang. Dalil bu narsaga, o'sha Lut alayhissalomning qavmini halok qilib Alloh shunday oyatni davomida va ma hiya minaz zolimina bibaid dedi. Bu azob zolimlardan ham uzoq emas. Ya'ni bitta Lut qavmiga kelgan emas. Qanaqangi zolim bo'lsa qiyomatgacha ularga ham bu keladi deydi mana. Endi bu odamlar ana o'tgan ummatlardagi hamma kasofatlarni yig'adan shunaqa qildi. Mana Abdulloh ibn Imom Ahmad Zuhd kitobida otalarining kitoblarida rivoyat qilganlar. Malik ibn Dinordan o'kishi aytgan ekanlar. Alloh taolo Bani Isroil anbiyolaridan bir payg'ambarga vahiy qilgan ekan. Ey payg'ambar, sen qavmingga ayt. Dushmanlarim kirgan joylarga kirishmasin. Ular kiygan dushmanlarim kiygan liboslarni kiyishmasin. Dushmanlarim mingan ulovlarni minishmasin. Dushmanlarim yegan taomlarni yeyishmasin. Ular ham mening dushmanlarim bo'lib qoladi. Nargilar mening dushmanlarim bo'lgandek. Mana qarang. Endi kimdir chuqurda tosiga endi ovqat yeysham harommi deydi. Endi kiyim kiyisham harommi deydi. Endi mashina minisham harommi, araba minisham harommi deydi. Bu yerda u haqiqiy mashina, markab, haqiqiy taom, haqiqiy liboslar nazarda tutilayotgan yo'q. O'shanga taqlid qilish. O'shlar kiygan kiyimlardagi kiyim kiyish masalan. O'shlar mingan ulovlardagi ulov minish. Haligi ramzlarni ularga taqlid qilibdi. Ana shu aytdim. Ular ham meni dushmanimga aylanib qoladi, narakilar meni dushmanimdek bo'lganidek degan. Endi qarang, ularda shunaqangi yashash sharoitlariga taqlid qilish, o'shalarga o'xshab Allohning dushmani bo'lib qolishga sabab bo'lar ekan, ular qilgan hamma ma'siyatni jamlasa endi o'shalar ham Alloh dushmani bo'lishga sabab bo'lmaydimi? Hozir odamlarga shu Fir'avn qilgan ishni qilgani uchun sen ham halok bo'lasan desangiz, u Fir'avn, men halok bo'laman deydi. Lut qavmi qilgan ishni qilganligi uchun halok bo'lasan desangiz, Lut qavmi deydi, men nimaga halok bo'laman deydi. Nima halok bo'lmaysan? Mana ularni yashash sharoitiga o'zingni o'xshatsang halok bo'lasan degan. Ularni qilgan gunohlariga o'zingni o'xshatsang, batariq aloq odam halok bo'ladi. Yana Imom Ahmad musnadlarida keladi. Abdulloh ibn Umar hadislaridan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Bo'istu bis-sayf bayna yaday sa'a hatta yu'bada Alloh wahda la sharika lah va ju'ila rizqi tahta dhilli ramhi va ju'ila az-zillatu wal sagaru ala man khalafa amri وَمَنْ تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ Peygamberimiz aytdilar, men qiyomat soatidan oldin qilich bilan jo'natildim. Toki yolg'iz Allohning o'ziga unga shirik qilinmay ibodat qilinsin uchun. Tavhid bo'lsin uchun ya'ni. Rasululloh qilich bilan jo'natildilar. Rizqim esa nayza soyasi ostida qilindi deganlar. Buni aytdik. Musulmon odam xor bo'lib pul topishligi asli musulmonning vazifasi emas. Jihod bilan pul topadi. Xorlik, pastlik bo'lsa amrimga xilof qilganlarga deganlar. Rasululloh tuyulib yurmaganlarga.
va kim bir qavmga o'zini o'xshatsa o'shalardan. Hozir bizni mavzumiz tegishli joy mana shu. Ya'ni zolimlarga o'zini o'xshatgan o'shalardan. Bu hozirgi kunda hamma davlatga qarasangiz tasdig'ini topasiz deyarli. Misrni pulida qarasangiz Firavn piramidasi bilan narigi betiga qarasangiz Firavn haykali rasm turadi. O'zimizni gerbga qarasangiz Zardo'shliklarning xumo qushini ramzi turadi. Gerbda. A bir narsa desangiz sizga chiqib aql o'rgatadi. Majoz bor, gur bor, yer bor deb. Shariatda deydi. Aslida esa mana aytayaptilar, kim o'zini bitta qavmga o'xshatsa o'shalardan bo'ladi o'zi. Xorlik ana shu odamlarga keladi keyin. Xullas bu fasldan maqsad nima bo'ldi? Masiyatlar mana o'tgan ummatlardan qolgan meros. Buni bilishlikdan foydasi bor. O'tgan ummatlarni Alloh halok qilganidek masiyatlar bilan ham bizda ham Alloh agar qilsak halok qilishligiga hech kim bu narsaga to'sqinlik qila olmaydi. Unga hech kim yo'q deb kafolat bera olmaydi. Mavzu davom etar ekan keyingi faslda yana shu masiyat zararlaridan masiyat bandani Alloh oldida arzimas xor bo'lishligiga va Allohning nazaridan tushishligiga sabab bo'lishligi keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz. Alloh xolos.